Poker bo'yicha jahon chempionatini ochiq deb e'lon qilaman. Final qatnashchilari bilan tanishing. 1990-yil chempioni Semi Newman. Michael Anderson. Ishtirokchilarimiz orasida yagona qiz Liya Ochida. Final o'yinimizning so'nggi qatnashchisi Kimina biroz kechikyapti. Demak, poker bo'yicha jahon chempionatining final o'yinlarini boshlaymiz. Men ustasi farang o'yinchiman. Las Vegas kazinolarida turli xil karta o'yinlari bor. Lekin men faqat poker o'ynayman. Aytishlaricha, o'yin meni mashhur va boy qilganmish. Rostdan butun hayotim qimorga aylanib ketgandek tuyuladi gohida. Birinchi qism. Ssenariy mualliflari Nosim Il, Che Van Yu. Tasvirchilar Lee Chon-myong, Chon Gi-hyun. Bastakor Kim Hyong-sok. Prodyuser Kim Sing-uk. Rejissyor Yu Che-yan.
ishni do'ndirib bajarishingni bilardim, yashavor. Demakki, yanada boy bo'lishim aniq. Xo'jayin qayerda? Sayr qilyapti. Tinchlikmi? Tinchlaninglar. Tinchlaninglar. Voy, qayoqqa? Bir paytlar Bodler bu dunyoning bor yo'q lazzati zavq u ishtiyoqda degan ekan. Shu gap to'g'ri bo'lsa, unda men butkul lazzatga ko'milib yashayotgan ekanman. Ali, Sapping, Taradi, Chiltang, Ajima qaytar, Manxong. Mana bunaqa. Sizga nima kerak? Marhamat. Umrim bino bo'lib, sendek espas bolani uchratmaganman. Nahotki eslab qolish shunchalik qiyin bo'lsa.
Sendayligimda kamida 1000 ta hieroglifni yoddan bilardim. Yonsanda yashaganimda esa amerikalik jandarm bilan inglizchada bemalol gaplashardim. Haliyam esimda. Hello, hello. Shokolad bering. Hello, hello. Bo'laverar tishlangani ham. Hello, hello. Sigaretdan qoldiring. Hello, hello. Bo'laverar olqindizi ham. Qani bu yoqqa cho'zchi. Ber. Tishlash uchun tishlash kerak. Tushundingmi? Qani qaytar. Qaytar. Ko'ping. Walfhal. Son Phanbantek. Yeminini yemezsen tezbah sus. 10,000. Ma ol. 10,000ga yana 20,000. Mana 20,000. Yana 50,000. o'ynamadim. Men esa o'ynayman. Xo'sh. Sapping. Ali. Rahmat. Salom. Kartani ol. Janob kim? Omadingiz kelyapti. Ko'p gapirma. Oyim qiz. Nima? Bugun juda ochilib ketdingizmi? Rostdanmi? Ha, qarab ko'zlarim to'ymayapti. Bor-ey. Tort qo'lingni, tengligini top. Xo'sh. Chiqdim. Men ham. Men ham chiqdim. Sen kimsan? Yana men yutdim. Muncha shirin bo'lmasa, bo'sa olsam bo'ladimi? Shaytoncha. Ha, yoqmadimi? Ellik ming. Men boray. Xayr. Yaxshi bor. O'yindaman. 100 ming. Unda 200 ming tikaman. Chiqdim. $200 ming. Yana 500 ming qo'shdim. Xo'sh, o'ynaysanmi? O'ynayman. Bo'pti. Juda soz. Ilteng. Mana. O'pkangni bos, menda soting. Politsiya, qochinglar. Jin ursin. Qochdik.
Sumkani bu yoqqa qo'y. Puldan ayrilganimiz yetmaganda yana shuncha yugurishga to'g'ri kelsa-ya. Qo'ying, nolamang. O'rganib qolganmiz-ku. Pul topish oson emas. Bu marazlar shunday katta pulga o'ynashlarini qayerdan bilaman? Endi kunimiz ko'cha-kuyda karta o'ynab, sarochaqa yig'ishga qolar ekanda. O'chir ovozingni. Shundoq ham qayd qilib yuboray deyapman. Jig'imga tegma. Tegota, unaqa qilma. Sotiladi, olinglar, marhamat. Hisob kitob qilsak bo'ladimi? Xo'sh, yarim oy ichida uyga va ro'zg'orga ketgan xarajatlarimizni chiqarib tashlasak, yonimizga hech nima qolmayapti. Choy bo'lsa yomon bo'lmasdi-da. Obbo. Voy. Shunday go'zal qizni mehmon qilishni unutibmiz-ku, ha? Marhamat. Nima? Ko'nglingiz tortmayaptimi, ha? Axir uni o'g'irladingiz-ku. O'g'irlaganimiz yo'q. Poyezdda birinchi marta yurishi hayajondan pulini berish xayolidan ko'tarilgandir-da. Sotuvchi ham ko'rinmayapti. Qaytayotganda to'larmiz. Oqila qiz ekansan. Ma, ol. Unga shirin kulcha. Boring-ye. Ushla ularni. Qo'rin ustidan qochib ketadi. Sumkamni olib qochdi. Qo'limdan yilib ketdi. Yordam beringlar. Yordam. Yugur.
Xayriyat-ey. Ochaqa tezroq. Ko'raylikchi nima bor ekan. Nima bo'ldi? Joyingizdan qimirlamang. Tish chiqarmang. Tez. Boshingni yek. Ha? Quyon yuraylar. Ina, Senmisan? lekin yomon qilding. Yurayni yording-ku. Qalay, ishlar bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Faqat topgan tutganimizni vokzaldagi yigitlar bilan bo'lishyapmiz. Imillamasdan tezroq och. Nimalar bor ekan? Hozir ko'ramiz. Qani? Sariyog'. Sariyog'? Yana nima bor ekan? Kunjut yog'i-ku. Yana nima bor ekan? O'zing qalaysan? Voy, bu nima bo'ldi? Ajoyib narsa-ku. Zo'r-ku. Kirmoqchimisan? Unda chipta ol. Men cho'ntiq degan odam shu yerda ishlaydimi? Men cho'ntiqi? O'tiraman. Iltimos, rahm qilinglar. Iltimos. Nega rahm qilar ekanmiz? Turqiyni ko'rgan odamni ko'ngli aynaydi. Iltimos, yana bir oy muhlat bering. Bir oygina. Bor yo'q 10 kuning bor. Sen qidirayotgan odam o'sha bo'ladi. Men cho'ntiqi. Bu qiz seni so'rab kelibdi. Seni qizing ekan. Katta qizim bor ekan-ku. Bilmay yurgan ekanman-da. Men senga otalik qila olmayman. Oyingni oldiga qayt. Qayta olmayman. Oyim olamdan o'tdilar. Shuncha, yuring shirin kulcha yeymiz. Sen yedingmi? Axir semirib ketamiz-ku. Unda odam yeylik. Farqi nima? Qorin to'ysa bo'ldi ekanda. Nima qilyapsan? Yarashibdimi? Aqlingni yig'ib ol, ahvolingga qara. Ahvolimga nima qildi? Chiroyli-ku. Tentak. O'zing tentak.
voy, nega meni ko'ylagimni kiyding? Hoy, sharmanda, shu ahvolda qayoqqa bormoqchisan? Ust boshingga bir qara, kimga o'xshaysan? Esingni yeb qo'yibsan. Nima, sizga mayli-yu, menga mumkin emasmi? Nima? Hali gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi? Esingni kiritib qo'yaman. Yana qiz bechorani uryapti. Qayoqqa? Qayt orqangga. Juda gapga kirmaydigan qaysar qiz bo'ldi-da. Bunaqada ertaga nima bo'ladi? Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi. Peshonangdan ko'rasan. Voy, peshonam buncha ham sho'r bo'lmasa. Qachon keldingiz? Yaqindagina. Ishlaringiz yaxshimi? Bir navi. Boshqa ish topmasam bo'lmaydi shekilli. Butun umringizni qimor o'ynash bilan o'tkazdingiz. Endi nima ham qilardingiz? Balki kichkinagina qimorxona ochib olarmiz, ha? Sen pul bersang bo'ldi. Bu yoqni o'zim do'ndiraman. Sizni yeb qo'yibsiz. Qachon aql kiradi sizga? Hech tavba qilmas ekansiz-da. Nega unday deysan? Agar sen bo'lmaganingda balki men haligi kelaver. Kel. Hamma yig'ildimi? Shunaqa narsa topib keldim-ki. Ha, nima ekan? Shoshmanglar. Kedin, ana u narsani uzatib yubor. Mana bunimi? Ha. Nima bu? Bumi? Sabr qil, hozir ko'rasan. Sen o'chirani o'chir. Buni qara. Voy, zo'r-ku. Zo'r. Almashtir. Hozir. Bunaqasini ko'rmagan edim. Ha, zo'r ekan. Salom, yigitlar. Maishatmi? Nega odamni qo'rqitasan? Shu yerda o'tiramiz. Sal-sal. O'tiravermaysanmi? Nima? O'chiravazingmi? Voy, kinoyini boshlamaysanmi? Namuncha shovqin ko'tarishmasin. Eshitdingmi, nimani kutyapsan, takasaltang? Boshladi-da. Boshlasang-chi. Qo'y, aralashma, tinchgina ko'rib ketaylik. Nahotki senga sirayam yo'qmisa? Odam ham shunaqa bo'ladimi? Qo'sh ekansan. Shu ham kinoteatr bo'ldi-yu. Tomoshabinga hurmat qani? Odob saqlab o'tiringlar, bo'lmasa Bu mushqi bizga gapiryaptimi? Qo'yvor yaramas. O'tir yonimizga. Qo'yvor dedim. Nima qilmoqchisan? Aralashma, iltimos.
Meni urdingmi? O'tar joyingga. Ablahlar. Hamma tiz cho'k. Qani bo'l. Birinchi bo'lib o'zing boshlading. Ayb o'zingda. Hamma ko'rdi. Shoshma. Bu senikimi? Qayerdan oldingiz? Nima desam ekan? Rahmat demaysanmi? Ovqat yeysanmi? Qornim to'q. Menga qara. Laqillab yurganingdan foyda yo'q. Maktabingga borgandim. Nega? Gaplashib keldim. Qaytib olishadi. Hademay o'quv yili boshlanadi. Nega indamaysan? Maktabga borgandan nima foyda? Nimalar deyapsan, Xumpar? Qo'lingda hech bo'lmasa maktabni tamomlaganing haqida hujjat bo'lish kerak-ku axir. O'qiysan dedimmi, o'qiysan. Shundaymi? Ina, uxlayapsanmi? Endi seni o'yinga olib bormayman. Maktabga qatnashing, o'qishing, shahodatnoma olishing kerak. Bir o'zingiz ishlaysizmi? Mayli, topganim non suvdan ortmasin. Lekin seni bu ishga aralashtirmayman. Men ham ishlayman. Avvaliga shashka, keyinchalik bilyard yoki poker o'ynab bo'lsa ham pul topaman. Gapingni o'ylab gapir. Bolaligingda seni birga olib borib yurardim. Lekin biror marta qimor o'ynatmaganman. Negaligini aytaymi? U xuddi botqoqqa o'xshaydi. Romiga tortib ketsa qaytib chiqa olmaysan. Qimor o'ynatmagan bo'lsangiz ham bolaligimdan karta o'ynayman. Faqat bundan xabaringiz yo'q. Qimorbozlar qachon halovatda yashagan? Bunday hayotni senga ravo ko'rmayman. Og'ayna, uzr. Lekin bu joy meniki. Sen o'zing kimsan, Baras? O'ldi endi. Tushunmading shekilli. Bu meni joyim. O'sqit.
O'rningni bil, yo'qol ko'zimdan. Bu yoqqa yur. Yursang-chi. Endi tushundingmi? Tushundingmi? Qo'y, borma. Uzr og'ayni. Kimligingizni bilmabman. Uzr. Hech qisi yo'q, hammasi joyida. Yoshing nechida? Qara, bunaqa fotosuratlarni tomosha qilib yurgandan ko'ra, o'qishingni o'yla. Aytgancha sal ozishing kerak. O'qituvchi kelyapti. Salom bolalar. Salom. Kimina, tur. Sinfdoshingiz uzrli sabablarga ko'ra o'qishdan qolib ketdi. O'tir. Unga yordam berasizlar degan umiddaman. Ikkinchi chorak ham boshlandi. Aqllaringni peshlab o'qishga kirishinglar. Gapimga kirib, aytganlarimni qilsangiz, xohlagan institutingizga kirasiz. Bordi-yu, hozirgidek laqillab yuraversangiz, oqibati voy bo'ladi. Qisqasi, bugundan boshlab darslar soat 11 gacha bo'ladi. Tushundinglarmi? Jim bo'ling. Kimda kim bu qarordan norozi bo'lsa, qo'lini ko'tarsin. Yana kim? Sizlar bilan o'qituvchilar xonasida gaplashamiz. Oy. Sen a'lochisan-ku, esing joyidami? Baholaring yaxshi bo'lsa, tinchgina o'qib yuravermaysanmi? O'qituvchini jig'iga tegma, vaqt borida orqangga qayt, tushundingmi? Kimina? Ha? Quloqim senda. Meni bu yerda qolishimdan hech kimga foyda yo'q. Ahmoq. Nimalarni valdiryapsan, ha? Bu yerda meni aytganim bo'ladi, bildingmi? Sen Landoverni o'qishga qaytib olishimizni so'rab yalingan amakingga achinaman. Bu nimasi? Amakimga achinmay qo'ya qoling. Qo'y bor. Senchi? Soat 11 gacha o'qib, biror foyda ko'rishimizga ko'zim yetmayapti. Muncha katta ketmasanglar. Tirmizak. Lekin bilib qo'y. Seni kuzatib yuribman. Qoqilishing bilan haydaldim deyaver. Keyin dod desang ham maktabga qayta olmaysan. Chechonvon. Ha? Bu senga ham taalluqli. Chiqinglar. Tartib ol. Jinursan. Nega qara? Nega meni sensirayapsan? O'qishdan qolganim kamlik qilganday menga sensirab muomala qilyapsizlar. Axir bir sinfda o'qisak, yasama mulozamatlar shartmi? Ha, mayli. Lekin baribir qo'polroqdek tuyulyapti. Bo'pti, sensirash bo'lsa sensirashda.
Boshliq qayerdalar? Sayrga chiqqandilar. Uchrashuvlari bor edi. Gapni qisqa qilganingiz ma'qul. Yaxshi. Hol ahvol so'rab qo'ymoqchi edim xolos. Xo'jayin, sizni ko'rganimdan xursandman. Bular rafiqam bilan o'g'lim. Iste'dodli deb maqtagan o'g'ling shumi? Yo'q, unchalik emas. Oddiy ishni ham zo'rg'a eplaydi. Xo'sh, orolga qanday yumush bilan kelding o'zi? Sondo mehmonxonasidagi o'yin avtomatlari sotilayotganmish. Iltimos, ularni menga bering. Yordamingizga muhtojman. Menga yana imkon bersangiz. Iltimos. Rostdanam direktor chega berasizmi? Ha. Demak, qaroringiz qat'iy. Hamma kirdikorlardan xabarim bor. Oilasini yetaklab kelib, ularni ko'z o'ngida tiz cho'kkani bejiz emas. Bu rostdanam achinarli ahvolga tushib qolganidan dalolat. Yo'q deyish uni o'limga mahkum qilish bilan barobar. Balki adabini berib qo'yarmiz. Hozir mavrudi emas. Oyim bilan meni o'sha yerga sudrab borish shartmidi? O'g'lim. Qo'yaver. Seni ataylab olib bordim. Ha, men tiz cho'kdim. Erkak kishi ulkan rejalarni amalga oshirish uchun ba'zan kichkina xo'rlikka chidashi kerak. Lekin sen boshqalarni o'zingga bo'ysunishga majbur etdi. Chonvon, senga nima bo'ldi? Hech narsa. Hammasi yaxshi. Qandonjun keldi. Meni afv eting. Ozgina vaqt bering, hammasini hal qilaman. Mendan o'tdi. Yolvoraman, kechiring meni. Ablah. Maras. Yo'qotinglar buni.
hammasi yaxshi. Xonangga bor. Agar siz uchun shu yaxshi bo'lsa, unda yomoni qanday? Nima? Qanday haddiy sig'di? Axir bu Donjun amakim-ku. Ular butun umr sizga sadoqat bilan xizmat qildilar. Shunaqa degan. Haqiqatni bilmoqchimisan? Bu ablah yo'limni kesib o'tdi. 10 yildan ortiq uni panohimda asrab yurdim. Yordamimni ayamadim. Hayotimning eng qiyin, qaltis paytida esa u meni sotdi. Hayot shunaqa ekan. Yiqilganingda o'zing turolmasang, kunim bitdi deyaver. Chunki hech kim senga yordam qo'lini cho'zmas ekan. Bordi yordam beradigani chiqib qolsa, birinchi galda o'shandan ehtiyot bo'l. Film tugadi. Nega o'tiribsiz? Nima edi? Keting. Bo'lmasa qorovulni chaqiraman. Yaxshisi yana bir tarsaki tushir. Lekin qo'ling og'ir ekan. Yaxshilik qilaman deb kaltak yedim. Alam qilar-ku. Siz birov narsasini o'g'irladingiz. O'g'irlaganim yo'q, topib oldim. Mana. O'zimga ham sotib oldim. Xo'sh, qalay? Chiroyli, ha? Yoqdimi? Ajoyib, ha?
yosh xo'jayin, unday demang, ismimni aytib chaqiravering. Xo'jayin demasam uyat bo'ladi-ku. Shoshmang. Yana bir marta qo'yish kerak. Nega? Direktor o'g'li keldi. O'larmidi vaqtida kelsa? Hamma charchab uyga ketaman deb turganda keladi. Tentak. Bo'pti. Mayli. Boshlayvering. Yosh xo'jayin, marhamat qilsinlar. Yuring. Sen bu yerda nima qilyapsan? Voy pismig'i. Hamma balo indamaslardan chiqadi deganlari rost ekan. Kimni boshlab kelding? U meni boshlab kelgani yo'q. O'zim keldim. Gap qaytaryapsanmi, itvochi? Bas qiling. Nima? Bu meni do'stim. Boring. Xo'p bo'ladi. Nima qilib yuribsan? Kino ko'rgani keldim. Bir o'zingmi? Har doimgidek. Bu yer senga tegishlimi? Otamga. Bitta o'zingga kino qo'yilsa ya. Davr seniki ekan, tekinxo'r. Birga ko'ramiz. 2 marta ko'rganman. O'zing ko'raver. Nima, bizni ahmoq qilyapsanmi? Yaxshi gapirganimizga taltay ketding shekilli, siqirt. Yana ozgina vaqt beringlar. Qarzimni uzaman. Meni mazax qilyapsanmi? Yana qancha kutay? Siqirt. Va'da bos. Dada. Tavbangga tayantiraman seni, iblis. Dada. Sen aralashma. Ket bu yerdan.